O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi taqdim etadi. Radioning qariyb 100 yillik oltin fondi javohirlaridan bahramand bo'ling. Nodir ovozlar. Faqat ojiz qalamim manim, O'zbekiston vatanim manim. Sobit u sayyorada inson o'zing, inson. Hayot kitobimni bexos varaqla, men o'tgan umr. Ota makonim, onajon ulkam, O'zbekiston jonim to'shay soyangga. Senda mehribon yo'q. Audio kitob. Musiqani she'rdan ayirmagan Navoiy go'zal sadolar ilmini chuqur bilar va chuqur sevar edi. Mumtoz g'azallar. Gar jafo qil, gar vafo kim, dilistonim sening. Audio ertak. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, juda qadim bir zamonda. Radio teatr. Shuncha ajib koinotning sirli kitobi. Halaklarning har qatida ne olamlar. MTRK audio kitoblar. Kitob dil bog'ida. Men vatanim so'rg'ida. O'zbekiston jigarim, ko'ngling yomon. Siz sog'ingan ovozlar. Go'zal so'z sezgisi. Tasavvur va taassurot uyg'unligi. Bebaho oltin fond tuhfalari endi Telegramdagi MTRK audio kitoblar kanalida. Kuzating, tinglang va yaqinlaringizga ulashing.